Jamoat jamku, tinchlik mi? Bizni bu yerga yig'ilishimizdan maqsad gaz muammosi. Gaz muammosini hal qilib beraman deb sizlarga va'da berganmidim? Yana xolos. Yozda nima deb va'da beruvdingiz? Zazana aytishchi, qishda hammani uyda gaz bo'ladi degan ekansiz. Zazog'ani sovuqda miyasi muzlab qopti. Qachon va'da beruvdim? Og'a, zajgalkangizdagi gaz bilan eplanib turasiz endi. Quruq va'da berish biz uchun eng oson ish. Uni bajarmaslik esa eng mas'uliyatli ish. Ha, ana, o'zingiz ham tan oldingiz. Hammangiz qo'lingizdan kelmaydigan ishlarga qop-qop va'dalarni berasizlar. Uni amalga oshirishga kelganda esa bittangiz ham dumingizni ushlatmaysiz. O'zingizni bosing, boboy. Bu yil bo'lmasa yana yilga bo'ladi gaz. Quloqqa tepgandan ko'ra, hammangiz qovun soting, kilosini 5600 so'mdan.